jonim. A bundoq sal diqqatliroq bo'ladi kelin degan. Xayolingiz qayoqda? Oyijon, bilmay qolibman. Manga qarang. Ey kelin, boring, boring, onangiznikiga boring. Iltimos sizdan. Boring, keting. Oyijon, choynak uchun mani haydab yubormasinmi uyimga? Voy tavba, bu xotin qachon to'g'ri tushunadi mani gapimga? Kelin poshsha, o'rgilay qizim, aylanib ketay, jonim, manga qarang. Oyingiznikiga borib, mazza qilib onajoningizni bag'irlarida bir ikki kun to'yib uxlab keling, miyalaringiz joyiga keladi. Asalim, iltimos qilaman jonim, borib dam olib keling, maylimi? Oybekjon kelsa aytaman, shunda tashlab kelsin sizni. Bu dam olmasangiz bor-ku, bir kun emas, bir kun mani o'yimni yoqib yuborasiz. Bir kun emas, bir kun mani o'yimni yoqib yuborasiz. Eh, xudojon, kimga dodimmi aytaman? Haydamayapsizmi? Haydayotganim yo'q, a jonim. Hech haydayotganim yo'q. Men sizni juda holatingizni tushunib turibman. Aynaning ozgina dam olib keling, mayli jonim. Men sizni tushunyapman. Yig'lamang.